bolaning bu bu bo'l bor o'zim bilaman. Haligi ko'rdingizmi to'yimiz qanaqa bo'ldi? 1000 kishi keldi o'zi ham. Eng qimmat mashinalarda keldim. Men ham eng qimmat salonga bordim, eng qimmat kelin ko'ynilarni kiydim. 25 ta eng qimmat san'atkorlarni olib keldim, ko'rdingizmi? O'shanga ikkitasini qarz bo'lib qoldik-da, ikkalamiz o'rtamizga tushgan pul bor edi-yu, o'shani berib tursangiz, qarzim qutulib olardik. Jon deb o'sha pulni sizga berardim, faqat u pulni fotograf bilan kelin ko'ynagimga berib yubordim de. Yo'q-e. Ha, ana zanjiringizni sotsak-chi, keyin o'zim zo'rda olib beraman. Voy. O zanjirni ammamlardan prokatga olganman-ku. Zirakchi, zirak. Zirakda ham ammangizdan olganmisiz? Yo'q, zirakni xolamadan prokatga olganman. A siz doim uchrashuvga haydab keladigan Malibu 200 bo'lardi-ku. O'shani sotsak hamma qarzlardan qutulamiz. Ha, Malibu 200mi? Uni o'rtog'imdan prokatga olganman-da. Oy, shu Malibu'ga uchgandim o'zi. Nima? Yo'q, yo'q, hech nima. A Scott restoranda ishlaysiz-ku. Bir ikki oylik oyligingizdan qutulib olamiz. Restoran katta bo'ladimi, kichkina bo'ladimi? Barbar ofisantlar oyligi pastda o'shanga. Ha, anaqa. Dadi sovg'a qilgan uy bor-u, Toshkentdagi eng yaxshi uy, Star House uylari. Ushani sotinglik. To'g'ri, lekin adajonim Star House uylarini olish uchun boshlang'ich 100 million so'm to'lovni o'zini qilganlar xolos. Qolganini foizsiz 4 yil bo'lib o'zimiz to'laymiz. Garniturni sotsak-chi? Uni ham aqimlardan prokatga olganmiz. Gilamlar-chi? Ularni tog'amlardan olganmiz. Ana shu shkaflar-chi? Uf, uni qo'shnidan prokatga oluvdik. iPhone 13 telefoningiz-chi? O'rtog'im Malikadan prokatga olganman. Menga qarang, hamma narsa prokat ekan. Mabodo o'zingiz ham prokat emasmisiz? Man zalokman. Ha? Aytdim-ku, Adam Star House'ga 100 million so'm boshlang'ich to'lov qilganlar, zalokka meni qo'yganlar. Xullas, man zalokman. Boy qizga uylandim, endi ishim zo'rib ketadi deb o'ylasam, bitta zalokka uylanib manim. Mashinaga dabdabalay to'y qilib yeb qo'yganlar bormi? Tez yuboringlar. To'ylar bor bo'lsa, kuyov bola. To'ylar bo'lsa.